Agar siz telefoningizga kelgan SMS, bank kartangiz, pasport ma'lumotlaringiz, kredit arizalari yoki davlat xizmatlari bilan bog'liq xabarlarga beparvo qarayotgan bo'lsangiz, bu video siz uchun juda muhim. Men bugun sizga ko'pchilik kech tushunadigan, lekin oldindan bilsa katta pul yo'qotish, qarzga kirib qolish yoki shaxsiy ma'lumotlari tarqalib ketishning oldini oladigan masalani tushuntiraman. Bu ma'lumot hamma uchun kerak. Talaba uchun ham, nafaqaxo'r uchun ham, tadbirkor uchun ham, oddiy ishchi uchun ham. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling va videoga like bosib qo'ying. Chunki bunday mavzularni vaqtida ko'rgan odam ko'pincha muammoning oldini oladi. Men sizga qo'rqitish uchun emas, aniq va amaliy tushuntirish uchun gapiryapman. Eng katta xavf shundaki, firibgarlar endi faqat sodda odamlarni emas, hujjatlarni tushunadigan, bank ilovasidan foydalanadigan, hatto biznes yuritadigan odamlarni ham aldashni o'rganib oldi. Oldin firibgarlik ko'proq ko'chada, bozorda yoki telefon orqali oddiy yolg'on gap bilan bo'lardi. Masalan, kimdir siz sovrin yutdingiz, pul o'tkazib bering, qarindoshingiz muammoga tushdi deb aldaydi. Odam shubhalansa, telefonni qo'yadi yoki yaqinlaridan so'rab ko'radi. Ma'lumotlar ham hozirgidek ko'p joyda saqlanmas edi. Hozir esa vaziyat butunlay o'zgargan. Bizning telefon raqamimiz, pasport seriyamiz, tug'ilgan sanamiz, plastik karta raqamimiz, ish joyimiz, ijtimoiy tarmoqlardagi suratlarimiz va hatto qarindoshlarimiz haqidagi ma'lumotlar turli joylarda ishlatiladi. Bank ilovasi bor, to'lov tizimlari bor, onlayn kreditlar bor, davlat xizmatlari portallari bor, yetkazib berish xizmatlari bor. Qulaylik oshdi, lekin xavf ham oshdi. Firibgar uchun endi siz bilan uchrashish shart emas. U sizga qo'ng'iroq qiladi, o'zini bank xodimi, soliq mutaxassisi, kuryer, operator, ichki ishlar xodimi, davlat xizmatlari vakili yoki tanishingiz sifatida tanishtiradi. Ba'zan u siz haqingizda bir nechta real ma'lumotni aytadi. Ism, familiyangiz, kartangiz qaysi bankdan ekani, oxirgi xaridingizga o'xshash gap yoki yashash hududingiz. Shunda odam demak, rost gapiryapti deb o'ylaydi. Mana eng katta xato shu yerda boshlanadi. Men ekspert sifatida sizga eng muhim qoidani aytaman. Kimdir sizga o'zi qo'ng'iroq qilib, kod so'rasa, karta ma'lumotini so'rasa, ilova o'rnatishni aytsa, havolaga kirishni buyursa yoki shoshilinch qaror qildirmoqchi bo'lsa, bu signal. Haqiqiy bank, haqiqiy davlat xizmati, haqiqiy tashkilot sizdan SMS kodini aytishni talab qilmaydi. SMS kod bir martalik parol, karta PIN kodi, ilovaga kirish paroli va pasport nusxasi oddiy ma'lumot emas. Bular sizning raqamli kalitingiz. Endi kimlar ko'proq xavf ostida ekanini tushuntiraman. Birinchi guruh bank kartasidan faol foydalanadigan odamlar. Masalan, sizning kartangizda 500 ming so'm bo'lishi mumkin. Bu kichikdek ko'rinadi, lekin firibgarlar faqat kartadagi pulni yechib olmaydi. Ular sizning nomingizga onlayn kredit olishga urinishi, ilovaga kirib limitlarni o'zgartirishi, boshqa kartalarga pul o'tkazishi yoki telefon raqamingiz orqali to'lov xizmatlarini egallashi mumkin. Tasavvur qiling, bir odamga sizning kartangizdan 2 million so'm yechilmoqchi. Darhol tasdiqlashni bekor qilish uchun kodni ayting deb qo'ng'iroq qilishadi. Odam qo'rqadi. U pulni saqlab qolmoqchi bo'lib, SMS kodini aytadi. Aslida esa u kod pulni bekor qilish uchun emas. Firibgarning ilovaga kirishi yoki operatsiyani tasdiqlashi uchun kerak bo'ladi. Natijada odam kartadagi puldan ayriladi. Eng achinarlisi, u o'z qo'li bilan kodni bergani uchun keyin masalani isbotlash qiyinlashadi. Ikkinchi guruh, onlayn kredit olmagan bo'lsa ham pasport ma'lumotlarini ko'p joyga yuboradigan odamlar. Masalan, ishga kirishda, ijaraga uy olishda, onlayn savdoda, e'lon saytlarda, turli guruhlarda pasport rasmi so'raladi. Odam shunchaki rasm-ku deb yuboradi. Lekin pasport rasmi, yuzingiz tushgan selfi, telefon raqam va karta ma'lumoti bir joyga yig'ilsa, bu juda xavfli kombinatsiya bo'ladi. Chunki ayrim xizmatlarda shaxsni tasdiqlash aynan shu ma'lumotlar orqali amalga oshiriladi. Uchinchi guruh, katta yoshdagi ota-onalarimiz. Ular ko'pincha texnika atamalarni yaxshi tushunmaydi. Ilovani yangilang. Xavfsizlik tekshiruvi, profil bloklanadi, jarima chiqadi kabi gaplar ularga jiddiy eshitiladi. Men ko'p holatlarda shuni ko'rganman. Firibgarlar aynan shoshirish usulidan foydalanadi. Hozir aytmasangiz, hisobingiz yopiladi. Bir daqiqa ichida javob bermasangiz, pulingiz ketadi. Telefonni qo'ymang deyishadi. Haqiqiy tashkilotlar odamni bunday bosim ostida ushlab turmaydi. 4-guruh tadbirkorlar va savdo qiladiganlar. Ularga men sizdan mahsulot olmoqchiman, oldindan to'lov qildim,
pul tushishi uchun havolaga kiring, kuryer xizmati orqali to'layman deb yozishadi. Masalan, siz 1 million so'mlik telefon sotyapsiz. Xaridor sizga pulni xavfsiz bitim orqali yubordim. Mana havola kartangizni kiriting deydi. Siz havolaga kirasiz, u bank sahifasiga o'xshaydi. Kartani amal qilish muddatini, CVV kodini, SMS kodini kiritasiz. Lekin pul kelmaydi. Aksincha kartangizdan pul ketadi. Chunki bu haqiqiy to'lov sahifasi emas, soxta sahifa. 5-guruh talabalar va ish izlayotgan yoshlar. Ularga uyda o'tirib daromad kuniga 300 ming so'm kartangizga pul qabul qilib foiz olasiz kabi takliflar keladi. Bu yerda xavf ikki xil. Birinchisi, sizdan oldindan pul so'rashlari mumkin. Registratsiya uchun 1000 ming, anketa uchun 100 ming, aktivatsiya uchun 200 ming. Ikkinchisi, sizning kartangizdan noqonuniy pul o'tkazmalarida foydalanishlari mumkin. Siz men faqat kartamdan pul o'tkazdim deb o'ylaysiz. Lekin keyin bu operatsiyalar bo'yicha savollar tug'ilishi mumkin. Kimlar kamroq xavotir olishi mumkin? Agar siz hech qachon SMS kodini hech kimga aytmasangiz, karta PIN kodini yozib yurmasangiz, notanish havolalarga kirmasangiz, bank ilovasiga faqat rasmiy do'kondan kirib o'rnatsangiz, pasport rasmini har kimga yubormasangiz, xavf ancha kamayadi. Lekin bu umuman xavf yo'q degani emas. Chunki firibgarlar doim yangi usullar topadi. Shuning uchun men har bir odamga oddiy xavfsizlik odatlarini shakllantirishni maslahat beraman. Endi ko'pchilik e'tibor bermaydigan istisnolar va nozik jihatlar haqida gapiraman. Birinchi nozik jihat: firibgar har doim qo'pol yoki savodsiz gapirmaydi. Ba'zida u juda muloyim, rasmiy, ishonchli tilda gapiradi. U hatto sizga xavfsizlik uchun hech kimga parolingizni aytmang deb ham aytishi mumkin, keyin esa boshqa nom bilan kodni so'raydi. Masalan, bu parol emas, tasdiqlash raqami, bu bekor qilish kodi, bu operator kodi deydi. Nomini nima deb tashdan qat'i nazar SMS orqali kelgan raqamni aytish mumkin emas. Ikkinchi nozik jihat: telefon raqami rasmiy ko'rinishi mumkin. Ba'zan qo'ng'iroq qiluvchi raqam bank raqamiga o'xshaydi yoki nomi ekranda ko'rinadi. Texnik usullar bilan raqamni o'xshatish, messenjerda rasmiy logotip qo'yish, soxta profil yaratish mumkin. Shuning uchun men doim aytaman: sizga qo'ng'iroq qilishsa, muhim gap bo'lsa, telefonni qo'ying va bankning rasmiy ilovasidagi yoki kartaning orqasidagi raqamga o'zingiz qo'ng'iroq qiling. Kimdir sizni liniyada ushlab turib, qo'ymang. Aks holda operatsiya ketadi desa, bu yanada katta signal. Uchinchi nozik jihat: firibgarlar faqat pul emas, akkaunti ham o'g'irlaydi. Telegram, Instagram, elektron pochta, davlat xizmatlari profili, bank ilovasi, bulutli xotira, hammasi qimmatli. Masalan, Telegram akkauntingizni olib, do'stlaringizga tezda 500 ming so'm kerak, kechqurun qaytaraman deb yozishlari mumkin. Do'stlaringiz sizga ishonib pul yuboradi. Bu holatda pul sizdan emas, sizning nomingizdan boshqalardan ketadi. Keyin esa siz ham uyalasiz, ular ham zarar ko'radi. To'rtinchi nozik jihat: mening kartamda pul yo'q degan fikr xavfli. Kartada pul bo'lmasa ham unga bog'langan hisoblar, kredit limiti, avtomatik to'lovlar, shaxsiy kabinetlar bo'lishi mumkin. Bundan tashqari, firibgar kartani keyinchalik ishlatish uchun saqlab qo'yishi mumkin. Siz bugun e'tibor bermaysiz, ertaga oylik tushganda pul yechiladi. 5-nozik jihat: ayrim odamlar muammoni yashiradi. Uyalaman, meni kulishadi, o'zim aybdorman deb bankka yoki tegishli joyga murojaat qilmaydi. Bu eng yomon qarorlardan biri. Vaqt juda muhim. Agar siz darhol bankka murojaat qilsangiz, kartani bloklatsangiz, operatsiya bo'yicha ariza bersangiz, ayrim holatlarda pul harakatini to'xtatish yoki tekshiruv boshlash imkoniyati bo'ladi. Kechiksangiz pul bir necha hisobdan o'tib ketishi mumkin. 6-nozik jihat: soxta jarima, soxta qarzdorlik va soxta davlat xizmati xabarlari. Sizga jarimangiz bor, soliq qarzingiz chiqdi, subsidiya tasdiqlandi, kompensatsiya olasiz, arzangiz ko'rib chiqildi degan xabar kelishi mumkin. Xabardagi havola haqiqiy saytga o'xshaydi, lekin bir harfi boshqacha bo'ladi. Masalan, rasmiy nomga qo'shimcha belgi qo'shiladi yoki domen boshqacha bo'ladi. Oddiy odam buni sezmasligi mumkin. Shuning uchun muhim xizmatlarga havola orqali emas, rasmiy ilova yoki brauzerga o'zingiz manzil yozib kirgan ma'qul. 7-nozik jihat: qarindoshlar nomidan keladigan xabarlar, sun'iy intellekt, ovoz yozuvlari, montaj qilingan suratlar va buzilgan akkauntlar sababli bu aniq mening tanishim deb ishonish xavfli bo'lib qoldi. Agar kimdir sizdan shoshilinch pul so'rasa, albatta o'sha odamga boshqa kanal orqali bog'laning.
Telefon qiling, video qo'ng'iroq qiling, umumiy tanishingizdan so'rang. Hozir gaplasha olmayman, faqat pul yuboring degan javob shubhali. Endi nima qilish kerakligini aniq qadamlarda aytaman. Birinchi qadam. Telefoningizdagi barcha bank ilovalari va muhim akkauntlar uchun kuchli himoya qo'ying. Parol oddiy tug'ilgan sana 1121, 1234 telefon raqamining oxiri bo'lmasin. Iloji bo'lsa biometrik kirishdan foydalaning, lekin baribir parolni mustahkam qiling. Elektron pochta va messenjerlarda 2 bosqichli tasdiqlashni yo'qing. Bu bir marta 5 daqiqa vaqt oladi, lekin keyinchalik katta muammoning oldini oladi. Ikkinchi qadam. Bank kartangizdagi xavfsizlik sozlamalarini tekshiring. Onlayn to'lov limitini ehtiyojingizga mos qilib kamaytiring. Masalan, siz odatda internetda oyiga 200 ming so'mdan ortiq xarid qilmasangiz, limitni juda katta qoldirish shart emas. Xalqaro to'lovlar kerak bo'lmasa o'chirib qo'ying. SMS yoki push xabarnomalarini yo'qing. Har bir yechimni ko'rib turish kerak. Uchinchi qadam. Pasport va shaxsiy hujjatlarni yuborishda ehtiyot bo'ling. Agar rasm yuborish majburiy bo'lsa, kimga nima maqsadda qaysi tashkilotga yuborayotganingizni aniqlang. Hujjat nusxasiga faqat falon maqsad uchun deb belgi qo'yish mumkin bo'lgan holatlarda shunday qiling. Notanish odamga Telegram orqali pasport, plastik karta va selfini birgalikda yubormang. Bu juda xavfli. 4-qadam. Ota-onangiz va yaqinlaringiz bilan bugunoq gaplashing. Ularga murakkab terminlar bilan emas, oddiy qoida bilan tushuntiring. Hech kimga SMS kod aytilmaydi. Hech kimga karta orqasidagi 3 xonali kod berilmaydi. Hech qanday ilova telefon orqali aytilgani uchun o'rnatilmaydi. Notanish havolaga karta kiritilmaydi. Ularning telefonida muhim bank raqamlarini rasmiy nom bilan saqlab qo'ying. Shunda shubhali vaziyatda ular sizga yoki bankka qo'ng'iroq qiladi. 5-qadam. Agar sizga shubhali qo'ng'iroq bo'lsa, suhbatni cho'zmang. Men o'zim bankka qo'ng'iroq qilaman deb qo'ying. Qo'ng'iroq qilgan odam asabiylashsa, sizni qo'rqitsa, ayblasa, bu uning maqsadi sizni nazoratda ushlab turish ekanini bildiradi. Haqiqiy xodim sizning ehtiyotkorligingizdan ranjimaydi. 6-qadam. Agar allaqachon kodni aytib qo'ygan bo'lsangiz yoki shubhali havolaga karta ma'lumotlarni kiritgan bo'lsangiz, darhol harakat qiling. Avvalo bank ilovasidan kartani bloklang yoki bankka qo'ng'iroq qiling. Keyin parollarni almashtiring. Messenger va elektron pochtadan begona qurilmalarni chiqarib tashlang. Bankdan oxirgi operatsiyalar bo'yicha ma'lumot oling. Agar pul yechilgan bo'lsa, yozma ariza qoldiring. Zarur bo'lsa, huquqni muhofaza qiluvchi organlarga murojaat qiling. Bu yerda ertaga qilaman degan fikr zarar keltiradi. 7-qadam. Dalillarni saqlang. Qo'ng'iroq raqami, SMS matni, havola yozishmalar. Karta operatsiyasi va vaqtini skrinshot qiling. Hech narsani o'chirib tashlamang. Ba'zan odam asabiylashib, hammasini o'chiradi. Keyin esa tekshiruv uchun kerakli ma'lumot yetishmaydi. Sizda qancha ko'p aniq dalil bo'lsa, vaziyatni tushuntirish shuncha oson bo'ladi. 8-qadam. Onlayn savdo qilayotgan bo'lsangiz, pul olish uchun karta raqamingiz yetarli ekanini biling. Pul tushishi uchun karta amal qilish muddati, CVV kod, SMS kod kerak emas. Xaridor sizga to'lovni qabul qilish uchun havolaga kiring desa, ehtiyot bo'ling. Yetkazib berish, xavfsiz bitim yoki depozit degan so'zlar bilan bezatilgan soxta sahifalar juda ko'p. 9-qadam. Ish takliflarini tekshiring. Agar sizga kartangizdan pul o'tkazib turasiz, foiz olasiz deyishsa, bu oddiy ish emas. Agar ish boshlash uchun oldindan pul so'rashsa, juda ehtiyot bo'ling. Haqiqiy ish beruvchi odatda ishidan aktivatsiya puli olmaydi. Shartnoma, tashkilot nomi, manzil rasmiy aloqa, vazifa mazmuni aniq bo'lishi kerak. 10-qadam. Bolalar va o'smirlarga ham tushuntiring. Ular o'yin akkauntlari, ijtimoiy tarmoqlar, sovrinlar, bepul bonuslar orqali aldangan holatlar ko'p. Bepul skin, bepul obuna, akkauntingizni kuchaytirib beraman degan takliflar ortida parol o'g'irlash bo'lishi mumkin. Bola parolni bersa, keyin uning akkaunti orqali oiladagi kattalarga ham xabar ketishi mumkin. Men yana bir muhim narsani alohida aytaman. Xavfsizlik bu faqat texnika emas, odat. Agar siz har safar shoshilmasdan tekshirsangiz, har safar kodni sir saqlasangiz, har safar havolani ko'rib chiqsangiz, firibgar uchun sizni aldash qiyinlashadi. Ular odatda eng tez ishongan, eng tez qo'rqqan, eng tez tugmani bosgan odamni qidiradi. Siz esa o'zingizni bir necha oddiy qoida bilan himoya qila olasiz. Masalan, bir ayolga qo'ng'iroq qilib, sizning nomingizga kredit rasmiylashtirilmoqda,
Buni to'xtatish uchun ilovani yuklab oling deyishadi. U ilovani o'rnatadi. Ilova aslida telefon ekrani masofadan ko'rish yoki boshqarish uchun ishlatiladigan dastur bo'ladi. Firibgar ayolning bank ilovasiga kirishini kuzatadi, kodlarni ko'radi va pulni o'tkazadi. Ayol esa men faqat yordam beryapti deb o'yladim deydi. Demak, notanish odam aytgani uchun hech qanday ilova o'rnatilmaydi. Yana bir vaziyat, yigit internetda noutbuk sotmoqchi bo'ladi. Xaridor pulni yubordi. Tasdiqlang deb havola beradi. Sayfada bank logotipi, chiroyli dizayn, pulni qabul qilish tugmasi bo'ladi. Yigit karta ma'lumotlarini kiritadi. Keyin 3 million so'm kelish o'rniga kartasidagi 1 million 800 ming so'm ketadi. Bu yerda xato shuki, pul olish jarayonida sizdan karta sir kodlari so'ralmasligi kerak edi. 3-vaziyat, nafaqadagi otaxonning telefoniga kompensatsiya ajratildi degan xabar keladi. U havolaga kiradi, anketa to'ldiradi, karta ma'lumotini yozadi. Keyin tasdiqlash uchun SMS kodni kiriting deyiladi. O'sha kod orqali pul yechiladi. Bunday holatda odam davlatdan pul beryapti degan umid bilan ehtiyotkorlikni unutadi. Shuning uchun har qanday to'lov, kompensatsiya, yordam puli bo'yicha faqat rasmiy manbalarni tekshirish kerak. 4-vaziyat, bir kishining Telegram akkaunti buziladi. Firibgar uning nomidan kimdir tanishiga tezda 300 ming so'm yuborib tur, kecha qaytaraman deb yozadi. 6 kishi ishonib pul yuboradi. Natijada jami 1 million 800 ming so'm zarar bo'ladi. Bu yerda muammo faqat akkaunt egasida emas. Pul yuborganlarda ham tekshirish odati yo'qligida. Har doim ovozli yoki video tasdiq so'rash kerak. Bugun men sizga eng muhim narsani tushuntirdim. Hozirgi firibgarliklar oddiy yolg'on emas, ular qo'rquv, shoshirish. Ishonchli ko'rinadigan raqamlar, soxta havolalar va shaxsiy ma'lumotlar orqali ishlaydi. Siz bilishingiz kerak bo'lgan asosiy qoida shuki, SMS kod, PIN kod, CVV kod, parol va pasport ma'lumotlari begona odamga berilmaydi. Shubhali vaziyatda telefonni qo'yib, rasmiy raqamga o'zingiz qo'ng'iroq qilasiz. Bu videoni yaqinlaringizga ham yuboring. Ayniqsa ota-onangiz, talaba farzandlaringiz va onlayn savdo qiladigan tanishlaringiz ko'rsin. Izohlarda yozing. Siz yoki tanishingiz shunday holatga duch kelganmi? Qanday usul bilan aldashga harakat qilishgan? Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va keyingi videolarda men sizga yana shunday amaliy hayotda kerak bo'ladigan mavzularni oddiy tilda tushuntirib beraman.